Bu joyni ko'pchilik bilmaydi. Manzaraga baho bering. O'zbekiston Shvetsariyasi siz uchun uzoq manzilda emas. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, telefon raqamlar va manzillarni tushuntirib o'taman. Bu joy Toshkent viloyati Angren shahriga qarashli Lashkarak manzilgohi bo'lib, dengiz sathidan 1700 metr balandlikda joylashgan. Ha, aytgancha, bu joyning nomi qanday kelib chiqqanligi haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, izohlarda fikringizni qoldirishingiz mumkin. Agar bu joylarga kelsangiz, ko'plab dam olish joylariga duch kelasiz. Ammo men sizga xonadonda tashkil etilgan mana shu turargohni tavsiya qilaman. Bu joyda avtomobilingiz uchun xavfsiz turargoh, Wi-Fi, shinam tapchanlar, qulay yotoqxona, shuningdek, taom tayyorlashingiz va iste'mol qilishingiz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu joyning manzili va telefon raqamini video описания sidan yoki Telegramdan topishingiz mumkin. Bu videoni sayohatga chiqishni istagan yaqinlarga jo'natib qo'yamiz.